Assalomu alaykum. Sher video studiyasi bilan bugun birgalikda xalqimizning xizmatida bo'ldik. Sher video studiyasidan hamma mamnun. Ishlarini ko'rib boryapman, xizmatlarini ko'rib boryapman. Beminnat xizmatingizlar ilohim barokatli bo'lsin. Xalqimizga xizmat qilib charchamanglar. Kameralar hech qachon stop bo'lmasin, faqat action bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chin dildan meni tomosha qilganlar, hozir kim ko'rib turgan bo'lsa sog'lik, salomatlik tilayman. Shu qatorda Sher video studiyasidagi barcha xizmat qilgan, mehnat qilganlarga hormanglar deyman. Salomat bo'linglar va kameralarga faqat menga o'xshab qilib kulganlar tushsin, yig'laganlar tushmasin. Sog' bo'linglar. Uyg'onsanglar hammasi yaxshi bo'ladi. To'yingiz muborak bo'lsin deyman. Tug'ilganlarning o'rni to'lsin. Dasturxon atrofida faqat shu xonadonga yaxshilik tilaydiganlar, yaxshilikni istaydiganlarni soni ko'paysin. Bitta qo'shiq aytamiz, keyin kelin tayyor bo'lsa yor-yor bilan olib chiqasizlar. Sizga yana bir rol yoqib eshitaqa yaxshi keldi. Xushomad aytdi, yaqda qarsak. Tayyormi kelin? Birombi? Yor-yor aytamizmi? Ha. Monet, yor-yor monet. Qo'ying. Oftabi Anbarim, xush keldingiz. Ikki didam Sarvari, xush keldingiz. Siz uchun oy kun mushtoq edik. Qalb yigitning qallig'i jonim kelin. Xush keldingiz. Xunuk, na xursandmi? Nesmi jim pitmim bir? Yo'q, sizga. Ha? Ha? Ha?